Mana shu avtomobil bizlarga yo'l bermayapti. Harakatni o'ngga oling, yo'l 78. Harakatni o'ngga oling, yo'l 078. Sizga alohida aytish kerakmi sizga? Bu chiqaraveramiz bu narsani hozir ommaga. 078 rusumli Cobalt avtomobili bizlarga Family Parkdan boshlab tumani superni boshlanishigacha bizlarga yo'l bermaganligi uchun bizlar keyin video olishga majbur bo'ldik. Iltimos, hurmatli xalqimiz, tez yordam borayotgan vaqtda, yo'l so'ragan vaqtda yo'l berishni iltimos qilib qolaman sizlardan va 078 rusumli avtomobil egasiga kerakli tartibda qonuniy tomonlama javob berishni bizlar so'rab qolamiz. Hurmatli Xurshid aka Safarov, sizdan bu narsani oldini olishingizni qat'iyan iltimos qilib qolaman.